Akalar, assalomu alaykum. Novvoy akalar, mana xudo xohlasa tandir Toshkentga, Toshmo'riga tandir qildik. Mana tandirlarimiz Namangan tandirlar. Xudo xohlasa Abdumaliqjon nomerim 92 820 15. Akalar, sizlarga bitta gap aytib qo'yaman. Shu tandirchilarimiz ichida ham sal mashinalar ko'payib ketibdi. Shu Baxtiyor akamiz, shu Toshkentda Baxtiyor akamizni bitta tandirchi bola aldab, plastiga 1,5 million pul tashlab beribdi. Kelib tandir qurmabdi. Menga aytdi, men kelib mana qurdim. Menga pul mul tashlab bergan yo'q ekan. Xudo xohlasa Ish mana shu bitgandan tandirlarimiz. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Ana shu mashinalarga aldanib qolmanglar. Gapirib qo'yinglar sizlar. Rahmat, rahmat. Baxtiyor aka. Namanganliklarni nomini sotib mana o'sha noinson Muhammad Aminmi, Yodgormi degan bola 1,5 million pulimizni oldi. Mayli, lekin mana Abdumalik ukamizga katta rahmat. Mana Rahmat aka sizga. buncha Xudo xohlasa aka berishdi. Tandir yomon chiqsa, bitta telefon qilasiz, o'zim bitta tandir. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, undan yomon chiqmaydi. Biz birovni aldamaymiz. Baxtiyor aka. Bergan pulingizga rozi bo'lasiz. Roziman. Sizlar ham yaxshi Rahmat kunlar aka. ishlaydi. Yaxshi Xudo xohlasa. Akalar, mashinalarda ehtiyot bo'lasizlar. Tandirchilarda ham mashinalar chiqib qoldi. Faqat video tashlaydi, o'sha rasm tashlaganlarga tashlamanglar. Zo'ri bizda akalar, Abdumalik tandirlar. Abdumalik tandirlar 15 Toshkent.